Assalomu alaykum aziz obunachlarimiz, kanalimizga xush kelibsizlar. Hozir like bosib, kommentarda yozaverasizlar. Xo'p, bu qarindosh urug'larga jo'natib ko'ramiz. Ishlarimiz bitdi. Buni magliga qildik, o'zimiz yashaydigan joyga. Juda ham chiroyli holatda bitdi, ko'rishingiz mumkin. Qaladagi 4,5 quruq, neobreznor sasna yog'ochidan bo'lgan. Lak oynalari ham yo'q ichida bo'ldi. Zattachlari ham juda chiroyli holatda. Ochiq yopishlardan ko'rib ko'rasizlar mana. Ochiq yopishlar. Chotki holatda bitdi. Narsalarni hozir qoqib tugatdik mana. O'rtasida ustunni yopib berdik. Chiroyli holatda ustunlari ham yopildi. Tashkilar juda ham chiroyli holatda bo'ldi. Eshigimiz razmeri 1.28 ga 2.60. Yopilishlari ham juda ham mo'shin holatda ko'rinishlari. High-tech fasonda o'zimizni oddiy 4 fasondagi ishlarimiz aka bilan bir xil chiqadi. Ko'rib o'zingizlar bahoylar berib qo'yasizlar. Like bosib, qarindosh urug' yaqinlarga jo'natib qo'yamiz. Xoda qo'shib 2 xato mı? 2 xato qo'shib, 1 xato. 1 xato qo'shilmasi bo'ldi-da endi. Telegramdan. Ya shu tutdi. Biz blogi reklama qilgan. Turadi, avvaldan ham bo'lsa. Ammo günün katta bo'lganda odam o'zi ketadi, makam chiqadi. O'zi ashlan bo'lib, jo'xomaga ishlan bo'lib tayyor turardim-da, shu. Mashina kelardi, siz kattalarsiz, yeto'lar bo'ladi. Ular o'zlari tanti. Evet. Bo'ldi. 1 yarim. Boshqa o'tar. Mashina avtoblogi. Bahodir